Hayotimizda har kimning va har narsaning o'z o'rni va o'z qadri bor. Yaxshi insonlar bizga baxt keltiradi, yomonlar esa tajriba. O'tgan kunlardan ko'p narsa o'rganish mumkin. Istaliklar esa yodimizda yashaveradi. Yoshlikda prinsiplarimiz ustun bo'lsa, ulg'ayib tajriba asosida kelishuvga imzo chekamiz. Ammo bu ikki hayot yo'llari to'qnashgandagina biz omadga erishamiz. 1991-yil 7-avgust kuni bolalar guruhi bilan İstanbul restoraniga tug'ilgan kunga keldik. Bolalar guruhining yangi prodyuseri Sharof aka Daminovning ayollarining tug'ilgan kuni bo'ldi. Shu kuni shu yerda katta avtohalokat sodir bo'ldi. ...1991 yil 7-avgust kuni Toshkent shahri O'zbekiston gastinisasining Buyobetidagi Istanbul restoranida bolalar guruhining prodyuseri Sharof Daminov o'z turmush o'rtog'ining tavallud kuniga bag'ishlab ajoyib kechani tashkil qildi. Добрый вечер, уважаемые друзья, уважаемые гости. Я очень рад вас сегодня здесь видеть. Сегодня здесь собрались все наши Bu restoran sahnasidan har kecha Bore Tashkenski mehmonlarni musiqiy olqishlar bilan qarshi olardi. Bu yerda hamma bir-biriga yaqin. Mijozlar bir-birining dasturxoniga tortinmay mehmon bo'lib, yeb-ichib ketaverishardi. Kim qanday taom yoqtiradi, kim qanday qo'shiqni tinglaydi, bugun kimga suhbatdosh, kimga esa Yolg'izlik kerakligini bu yerdagi ofitsiantlar bir qarashda bilishardi. O'sha vaqt bolalar guruhining eng gullagan paytlari. Ularni har kuni qayergadir xizmatga yoki mehmonga taklif qilishar edi. Mana o'sha kuni Sharof akani ayollarining tug'ilgan kuniga sovg'alar bilan hammamiz keldik. Rostini aytsam, Sharof aka bilan o'shanda endigina tanishib, birga ish boshlagandik. Bu inson to'g'risida ko'p so'zlash mumkin. Juda zamonaviy ishbilarmon, tanishlari ko'p, uddaburon, xushmuomalali, aqlli va ayyor prodyuser. Guruh uchun juda ko'p yaxshiliklar qilgan. Ammo o'sha kun haqida shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, o'sha sodir bo'lgan halokatda men haydovchidan boshqa hech kimni aybdor deb bilmasdim. Vaqt o'tib fikrim o'zgardi. Qanday bo'lmasin, haqiqatni aytaman. Maqsad biz qilgan xato boshqalarga o'rnak bo'lsin. Tan olaman, o'sha kecha hammamiz spirtli ichimliklar ichib, xushyorlikni yo'qotdik. Allo kayfiyatda boshlangan bu ajoyib kechani biz hech qanday muammo yoki bir hodisa biz olmaydi deb o'ylardik. Chunki hammamiz yosh, ko'ngilchang, hayotga chanqoq va juda sho'x edik. Ammo bu so'zlar bilan men hech kimni oqlamoqchi yoki tanqid qilmoqchi ham emasman. Endi bahslarning foydasi yo'q. Hayotimizda sodir bo'layotgan yaxshi yoki yomon voqealar hammasi biz uchun tajriba, sinov. Afsuslanish esa zaif insonlarning ishi. Добрый вечер, уважаемые друзья. Я очень рад вас сегодня здесь видеть. Сегодня собрались здесь самые близкие друзья наши. Руслан Шарипов со своей очаровательной супругой, также группа Балала. И сегодня вообще великолепный день. День рождения у жены нашего друга. Аплодисменты, друзья. Я хочу сегодня в качестве подарка преподнести для этой милой, очаровательной женщины следующую песню. Istanbul restorani esa o'z mijozlari orasida kabak maqomiga ega bo'lib, jonli musiqa va albatta shanson tinglovchilarining sevimli dargohi ekan. Bu yerning avvalgi xo'randalari, yaqindagina inqirozga uchragan sovet tuzumining qoldiqlari bo'lsa, hozirgilari shou-biznes va tijorat olamining taniqli shaxslari. Har galgidek bu kecha ajoyib ovoz sohibi Bore Taxtaxunov ijrosidan bahramand bo'lish uchun o'z sevgan qo'shnilarida dasturxon buyurganlar. Bu kecha Bore Taxtaxunov mehmonlar uchun maxsus qo'shiqlarni ijro etar ekan, bu qo'shiqlarning har biri qalblarga orom bag'ishlab, yuraklarni yig'latar edi. Chunki ularda hayot, haqiqat,
ezgu muhabbat bor edi. O'z vaqtida Bore Tashkenskiy musiqiy yo'nalishida o'ziga xos betakror ovoz egasi, muallif, ijrochi bo'lib sovet estradasidagi eng mahoratli musiqachilar qatorida edi. Taxtaxunov Boris 1954-yil 7-noyabr kuni tug'ilgan. 2003-yil 28-may kuni vafot etgan. Bu ajoyib inson ijrochi musiqachi. Uning hayoti va ijodini yodga olib, har yili 28-may kuni Moskva shahrida uning do'stlari yig'ilishadi. Что нам суждено, пусть это так и случится. Ajoyib qo'shiqdan so'ng Bore Taxtaxunov bayram dasturxoniga qo'shildi va do'stlari nomiga iliq so'zlar aytdi. Tug'ilgan kun egasiga hurmat bildirdi va bolalar guruhini o'zbek estradasidagi yutuqlari bilan tabriklab qadah ko'tardi. Пусть этот день останется вот всё. Сегодня последний раз. Также с успехом группы Болалар. Выпьем за это, ребята. Давай. Bu yerda mijozlarning sifatli dam olish uchun nafaqat restoran egasi, balki ofitsiant, oshpazlar orasida tanish bilish kerak bo'lardi. Alohida mehmonlar uchun maxsus dasturxon yozilib, a'lo darajada xizmatlar ko'rsatilardi. Eng qizig'i esa shundaki, o'sha sovet davridagi restoranlarda ajoyib do'stona odatlar e'tiborli edi. Masalan, qo'shni dasturxon egalariga hurmat yuzasidan ofitsiant orqali 5 yulduzlik qadah taqdim etilardi. Ayollarga esa qayerda bo'lmasinlar, kim bilan uchrashmasinlar, kerakmi, kerakmasmi, suhbat uchun mavzu topiladi deguncha, ular darrov toza havo bahona qilib, sirlashish uchun alohida xonalarga g'oyib bo'lishardi. Erkaklarda esa hammasi o'sha-o'sha. Stop-kran, ishdan chiqqan hech qanday chegaralar yo'q. Fursatni boy bermay, faqat oldinga, tomchini tomchiga ulab xursandchilikni davom etish kerak bo'lardi. Soat chamasi 21:30, 22:00 orasida Tohir, Bahodir va Toyir qayergadir xizmatga borib kelamiz deb Istanbul restoranidan chiqib ketishadi. Keyinchalik esa ruxsat bergan Ruslan va guruhning prodyuseri Sharof Daminovlar qattiq afsuslanadilar. Shekilli kelib o'tirdik. Restoranda soat 8:00 bizni boradigan joyimizga bor edi. Tohir, Bahodir men uchalamiz chiqib ketdik. İşimizi bitirip oyladı. Gelip maşinanı bir kısayan kıyıp koyduk. Sekin, bak o günün için takır zaten ana kıyırdı yani iner geçini yedi. Ana kadar zabı oradan ayağı bulan bitti sakra ot dedi. Yürü ot git kaldı. Trolleybüs ki var dedi o adam. Bir trolleybüs orkasından nuriyeti de az ki ot yani. Durdu o ağzı. Bak o Tohir urdu dedi. Ben Tohir emez o hani Tohir kirp gitti o yakka desem. Yo Tohir urdu dedi. Güle barıp götürsek ama şoför şu gidiyorsun gidiyorsun dedi. O sana urgen kattan bilemiz dedi. Bitti zabor arkasını karadı zabor arkası Tohir yaldı. Ana shu daqiqalar ichkarida qolganlar hech narsani gumon qilmay o'yin kulgi davom ettirishardi. Biz esa bugungi davrani qizdirayotgan kim ekanligini sizga tanishtirmoqchimiz. Daminov Sharof Ruzimatovich 1964-yil 9-may kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy. 1986-yil Moskva Gubkin nomidagi neft-gaz institutini tamomlagan.
1991 yil Bolalar Show LTD kompaniyasining prezidenti. Daminov Sharof Ruzimatovich yordamida 1992 yil O'zbek filarmoniya birlashmasi va Bolalar Show LTD kompaniyasi hamkorligida Bolalar guruhining Esingdamu seni deb nomlangan birinchi albomi vinil disk plastinkalari ishlab chiqardi. Shu yili ofis, repetitsiya bazasi, musiqiy apparatura va avtomobillar sotib olingan. Ben bu arada Tahir'i karızım, yoma akvalı. Yürüp, paski çöp, sönekem, şarabdan inip, şuna kalmasın çakır çıktım. Tahir'i boşluk günlerim. Nerede boşluk Bahodir va Toyirning aytishlaricha 06 rusumli Jiguli mashinasining haydovchisi tomonidan qoida buzarlik sodir etilgan. Ya'ni umuman man etilgan o'ng tarafdan quvib o'tish harakati juda katta tezlikda amalga oshirilgan. Natijada avtomobilga nisbatan chap taraf yo'ldan o'tayotgan Tohir avtohalokatga uchragan. To'qnashuv shunday kuchli bo'lganki, yo'lovchi yo'l chetidagi panjara devoridan uchib o'tib chamasi 10 metrlarcha narida qulagan. Tohir sraz mashinani solishdi. Travmatologiya olib ketishdi. Bu kim biz Armanın Resulü'ydü koyun. Bağırdı yok. Ben kullarım olup gitkenden ki. Vururken de. Tufli taf aldı. Ne iki metre topluğu çüşük koyun. Ne? Şu topluğu bile vurmam ben. Ne korusun? Akır ucu. Gelip biz hani. Anakı boşuna gittik koyken de var mı? Toshkent shahar travmatologiya va ortopediya ilmiy tadqiqot instituti 1932-yilda tashkil topgan bo'lib, ayni paytda institut qoshida 7 nafar fan doktori, 35 nafar fan doktori nomzodlari va 27 nafar oliy toifali shifokor faoliyat ko'rsatmoqda. Institut klinikasida esa har yili 35 mingdan ortiq bemor maslahat olib, 3,5 mingta operatsiya amalga oshiriladi va 7 ming bemor statsionar davolanadi. Sodiqov Tohir Bahromjonovich, yoshi 18 da. Kech soat 22:30 da travmatologiya bo'limiga qabul qilingan. Diagnostika va ekspertiza natijalariga ko'ra, bemor og'ir tan jarohatlari bilan olib kelingan. Aniqlanishicha, o'ng yelka qismi, o'ng oyoq tepa qismi katta suyak va o'ng oyoq pastki qismining kichik suyagi singan. Shu kecha bo'limdagi navbatchi vrach-travmatolog va yordamchi hamshiralar tomonidan hamma kerakli bo'lgan tayyorgarliklar qilingan va professor Ilizarov sistemasi bo'yicha operatsiya boshlangan. Uzoq vaqt davom etgan murakkab operatsiyadan so'ng bemor reanimatsiya bo'limiga o'tkazilgan. Meditsina fanlari doktori professor Ilizarov Gavril Abramovich 1921 yil 15-iyul kuni tavallud topgan. 1992 yil 24-iyul kuni vafot etgan. Ilizarov Gavril Abramovich 1951 yilda xalqa shaklidagi 2 quvvatlovchi va 4 bog'lovchi stirjillardan iborat qurilma tatbiq etgan va muvaffaqiyat bilan uni butun dunyoda qo'llagan. Mana tong ham otdi. Bolalar esa hamon operatsiya natijalarini kutib o'tirishardi. Nima ham derdik, boshqa hech qanday iloji ham yo'q edi. Bu vaziyatda faqatgina sabr-toqat bilan yaxshi natijalarni umid qilib kutish kerak bo'lardi. Ammo bu istirobli uzoq daqiqalar hech qachon tugamaydi deganimizda, undan ham qo'rqinchlirog'i bu doktorni chiqib kelishi va uning birinchi so'zlarini tinglash edi. Sizga bemor operatsiya qildik, operatsiyadan chiqib palataga olamiz. Ancha yaxshi, xotir olmaydi. Bemor akasi kim bo'ladi? Siz bolasizmi? Bo'ldi, kez yaxshi, operatsiya qildik. Bizda faqat bir-ikkita dorilardan muammo bor edi, kamchilik bor, shu dorilarning spiskasi, shu spiskadagi dorilarni o'zi hammasini olib kelib qo'ydi. Nima kamchilik? Boshqa yo'q, mana shu dorini olib kelib qo'ydi. Ha, hozir ham dorilar olib kelsin. Tuzalib ketdi, bolalaringizni olib kelinglar, sizlarni. Qayer shu doktorman bo'ladi. Yeah.
Reanimatsiya bo'limidan so'ng Tohirning palatasida 45 kun davomida ota-onasi, aka va opalari kelmagandan navbatchilik qilishdi. Guruh a'zolaridan esa o'sha birinchi eng og'ir kunlar Nargiz tun kun Tohirning yonida bo'ldi. Zokir va Nargiz Polatovna 1971-yil 6-oktyabr kuni Toshkent shahrida san'atkorlar oilasida dunyoga keldi. 1989-1992-yillar bolalar guruhining a'zosi. 1995-yil Amerika Qo'shma Shtatlariga ota-onasi bilan ko'chib ketdi. U yerda rok yo'nalishida musiqa bilan shug'ullanishni davom ettirdi. 2013-yilda Rossiyaning 1-kanalida Golos loyihasida qatnashib, yorqin ko'rinishi, kuchli ovozi bilan finalgacha yetib bordi va juda taniqli estrada yulduziga aylandi. Nargiz guruhdagi yagona ayol bo'lib, o'ta ta'sirchan va juda mehribon edi. U bolalarni o'z ukalaridek yaxshi ko'rardi. Tohirga esa ko'proq hurmat, e'tibor bildirardi. O'sha kunlar Nargiz Tohirning sog'lig'i haqida tinmay qayg'urar ekan. Uning holatini so'rab, og'riq kuchayganda doktorni chaqirardi. U xuddi shaxsiy hamshira kabi Tohirni har kuni asrab-avaylab, uning tuzalishini kutardi. O'sha kunlari Alpomish sport saroyida bolalar guruhining konsertlari bo'lib o'tdi. Afsuski, bu konsert dasturlarida Tohir ishtirok eta olmadi. Ammo konsertdan so'ng bolalar guruhining hamma qatnashchilari va yuzlab ishqibozlar gullar bilan Tohir oldiga travmatologiya va ortopediya shifoxonasiga tashrif buyurdilar. Ana Tohir, rahat yotibmali ham? Yotibdan bizim. Shuna qilib shu 4 ta bola gastrol safarlarini berib kelib, meni maoshimni hammasini to'liq qilib menga berishga yuragimda qolgan shu narsa. Aynan Bahodir aytgan ekan, u yo'q, Tohir yotgan bo'lsa ham, boshqa qilgan bo'lsa ham, oyog'i singan bo'lsa ham, u oyligini olish shart. O'sha paytda juda ham katta yordam bo'lganman. Bu haqiqiy do'stlik, birdamlik, insonparvarlik. Bu ko'rsatilgan oliy janoblik bolalar guruhining asosiy solisti Tohir Sodiqovning tezroq sog'ayishiga kuch bag'ishladi. Bu kuch esa bizni kimgadir kerak ekanligimizni isbotlovchi tuyg'u bo'lib, qiyinchilik oldida bizni ruhan tetik va ishonchimizni mustahkam qiluvchi qurol edi. Voy voy! Guruhga bolalar, hammeli kiryapsizlar, bo'ldi. Lichini olish kerak, operatsiyadan chiqqan, dam olish kerak. Bo'ldi, ko'rishdinglar, xalqon so'rating, bo'ldi, chiqinglar. Dam olish kerak. Sestra, можно вас? Все, лечение сделается, хорошо? Все, хорошо. Давай, бола чихила, будет. Операция чихкан. Чихкан. Молодцы, давай. Взял кита, ход промили. Нам от холода было. Все, чихкан. Майлин, брачки. Чем? Чем? Давай. Давай, хорошо. Чихкан, мама. Кучи, кучи, сабы. Кузин, караган. Тохир есинда бўлса, sen hasta deydin ve kravat udin, padez oldu, koruştun de ki ettim hangi zahiri ki anu, ben maşına durge, toliyim ben maşinamı satıp, beremen durdu, berme yaptı. Yardan bereyim durdun esinde bu sen. Ki, ben ettim, ben telefon numaranı ber, ben senge ettim, telefon kılışadı. Doğru mu? Keyin men ketdim o'zim. Shu bilan borib yetildi, gaplashildi. Senga telefon qilishgan, to'g'rimi? Borib Tohir o'zini olib ketib, uni olib tushib, gaplashtirib, mashinasini olib beramizmi? Yo'q. Pulinimi? O'shanda Tohir aytgan, menga pulini bersin, mashinasi kerak emas deb. Keyin u mashinasini sotib, pulini to'lab operatsiyalarga ishlatdi. Ne, shu doktorniki nimalarini, bolnitsani pullarini to'langan shuni hisobidan. Inson bu dunyoga o'z vaqtida keladi va o'z vaqtida ketadi. Bu dunyoda hech kim qolmaydi. Bu ma'noda hamma teng. Hech narsaning ahamiyati yo'q. Xoh shoh bo'ling, xoh gado. Qaraganimizda bir piyola suvni kim bizga uzatadi?
noma'lum. Bunga hatto farzandlarimiz ham kafolat bo'la olmaydi. Nega? Chunki bu dunyoda moddiy baxtning o'zi yo'q. Faqat ruhiy baxt, ruhiy sog'lomlik, ruhiy boylik va boshqa hech narsa. Insonlar esa albatta bir-biriga juda kerak. Ularning umumiy tabiati, muhabbati ularning o'zaro to'ldiruvchisidir. Insonning jamiyatga kerak bo'lishining asosiy va muhim sabablari bu baxtli bo'lish ihtiyoji. Uyda ishda kerak bo'lgan inson sevimli va talabli bo'lsa, bu uning o'zi va yaqinlari uchun baxtdir. Inson bu muhitda xuddi unumdor tuproqdagi gul kabi gullab yashnaydi. Biz kerakligimizdan ma'naviy oziq olib, rohatlanamiz. Aytingchi, hech kimsiz, hech kimga kerak bo'lmay, o'z-o'zimizni sevib, o'z-o'zimizga sevimli bo'lib baxtli bo'lishimiz mumkinmi? Albatta yo'q. Agar biz hech kimga kerak bo'lmasak, biz o'zimizni foydasiz, ma'nosiz sezamiz va ma'naviy bo'shlik bizni ma'naviy o'limga olib keladi. Shunday ekan, insonlarni ardoqlang, ularni seving, seviling va albatta kerakligingizni unutmang.